Assalomu alaykum hammaga. Biza navbatdagi gaz ishimizni bitirib topshirdik. Biz hozir Gullang tumani Olg'a mahallasindamiz. Shu Ornoq ko'pirdan tushib kelaverishlaringizda 1 kilometr yurgandan keyin chap qo'lda birinchi parnikni yonidan kirib kelaverasizlar. Olg'a mahalla Yuguryop ko'cha 12-uy odam joyindamiz. Toza joyida. Berimiz ham hamma narsani o'zimiz bilan kelib, под ключ yoqizdirib berdik. Uyimizni 3 kun oldin boshladik. Bugun bitirib topshirdik, xudo xohlasa. Hozir ichon bilan tanishtirib o'taman sizlarni. Mana ichonimiz. Uyimizdagi shunday zamonaviy duralumin batareyalarimizni o'rnatib, установка etib berdik. Og'amiz o'zida cho'y batareyalar boradi. Ularni qo'ymay, yangi zamonaviy o'zimizda har doim shu qo'yilgan duralumin 580 batareyalarimizni установка etib berdik. Uyimizda общий 7 era batareya qo'yildi. 11 точка bo'ldi. Котёл, gaz nasoslari bilan samovar. Bu yana birinchi batareyamiz. Berimiz yo'l yonidan kirish to'g'risi zal ekan. 8 ga 3,5 ekan. Shu kvadratni hisoblagan holda 25 bo'lga etib qo'yib berdik. Qayerdan har biridan shu 20lik rossiyskiy lotin amerikanka granitlar bilan 90 gradus bukib, o'zini rezonib qo'yib berganmiz. Kundan bukilishini bukun bo'lsa ayni shu yerda 2 stik bilan bitdi. Obrotkada 1 stik, podashında 1 stik. Agar hozir bukmasak, bu bir otot rezo, bilandan bir otot. Ototimiz ham 3000 so'mdan, rezomiz ham 3000 so'm. 3, 3, 9, mana 9, 18, 20 ming so'm. O'zi 20 ming so'mda ishlashingiz mumkin, lekin 7 batareyada вообще 150 ming so'm pul bo'ladi. Bu ham uyni egasina foyda, bizlar ham vaqtimiz ketmaydi bukib ursak. Bu yana birinchi batareyamiz. Bunda ikkinchi batareyamiz. Bu yonimiz dalan. Dalanimizdan kirgandan o'ngdagi birinchi spanimiz. 15 shtuk etib birini qo'yib berdik. Batareyalarimiz o'rnatilishini divandan sıqları turbamızdan sıqları esa 4,5-5 santim bo'ldi. Suvog'i yo'q ekan, somonlarda turibdi. Shuni inobatga olgan holda sal ko'proq ochib beraverdik. Bu ikkinchi batareyamiz. Bunda esa uchinchi batareyamiz. Bu yerimiz gidolani bu yandan yo'l yonidan kiraverishi. Shu yerda proxodimizda 1,20li, keyin bu yongi tarafimiz esa 1,20li deb ikkini tashlab berganmiz. Uyimiz hali toza ayna pol bo'lmaganman. Endi iloji boricha bu maslahatda endi shunday toza joy bo'lsa, iloji boricha shu poldan endi otoplение etsangizlar, shundayla hech yerda mushayt yo'q. Polni tenda qoladi, ham bizlar ham o'ng'ayli, otoplение ham qizishi natijasi ham o'ng'ayli. Hozir agar pol bo'lganda shu yerda taxta qo'ponilib yo u borib chetdan quruq berib aylantirib ikkiga berish kerak edi. Shuning uchun iloji boricha endi bu maslahat kim endi aytadi, iloji boricha shu polda endi aytish kerak edi. Unda uchinchi batareyamiz, bu yoqda esa to'rtinchi batareyamiz. 20-20dan 2 yera qo'yib berdik. Boqimiz ham to'g'ri shu yerdan chiqarib berdik. Bu yonimiz kuxnisi. Kuxnimiz ham obratgan to'g'ri shu yerdan o'tirib berganmiz. Kuxnimiz ham yana 13 bo'lga etib shu o'ng'aylatib shu yerga qo'yib berdik yana. Bu esa 5 batareyamiz. Yonimizda gaz filtrani gazlardan tushirib berganmiz yana. Shuni o'zidan og'amiz baloni bor ekan, sразу ulab tekshirib, kotyondan yoqib qizdirib ko'rganmiz. Gaz tubalarni, stiklarni hammasini tekshirib, shu vaqtda garantiyalatib berdik. Bu 5 batareyamiz edi. Birimiz kuxni 13 bo'lga etib qo'yib berganmiz. Bunda esa oltinchi batareyamiz. Bu ikki tarafimiz to'g'ridagi спальный. Yerimize 16 штука deb qo'yib berdik. Yerimiz ham shu обратка da bir стык, подача bir стык. Bu uyimizga ketgan hamma narsani o'zimiz bilan keldik. 120 bo'lka duralumin batareyadan pishgandi. 32ligimiz esa 30 metr, 25ligimiz esa 35 metr, 20ligimiz esa 24, gazına 15 turbamiz esa 20 metr ketdi. Mo'rliq turbamiz 76 5 metr, somorligimiz esa 2,5 metr yuzlik, yuzlik 105 2 metr ketdi. Bu 6 batareyamiz edi. Bunda esa yana 7 batareyamiz. Birimiz yo'l yonidan kiraverish. O'nlatib shu tomirimizga qo'yib berdik. Обратка larimiz ham polni teyindan hech qachon yumshatmagan holda tortib o'tirib berganmiz. Bu yonimizda esa kotelimiz сразу kirganimizda ugolda bo'ladi. Kotelimiz shu o'zimizda ishlab chiqarib turgan 80lik 2 sveti bor, 20 dan ziyod turbasi bor ichida. Yasalish stili esa shu tayga o'xshab yasalgan. Yanımızda 25 altın nasos, 32'lik kraniklerimiz halasa somatok, halasa nasoslu sistemada. Eldan bronza filtrlar bilan qo'yib berganmiz. Mabodo agar shlak nog'origa kirchatga tiqilib qolmaydi. Kotelimizni yonishini. Morimiz 76lik, ichi deyishasa 100lik bo'ldi, samovar tosh podasana to'l. Ezbisimiz esa 100lik ezbis bo'ldi. Bu esa YouTube kanalimizning logotipi. Bu uyimizda общий hamma narsasi bilan, kolakki material bilan hammasi bilan 21 million 600 ming so'm pul bo'ldi. Bu yerimiz ham 20 kun oldin ko'rib ketib edik. Lozimni bugun yoqib qizdirib topshirdik. Xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiraman. Aloqaga chiqaverasizlar. 1 yil kafolati bilan o'tirib beramiz. Siz kuzatib boringlar. Kanalimiz rivoji uchun like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bu videoni esa shu gaz отопление o'tirish yo ko'mir отопление o'tirish istagan yurgan yaqinlarga jo'natib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tibor uchun rahmat. Bizning Xudo xohlasa keyingi ishimiz Gullan Amudaryoda bo'lib o'tadi. E'tibor uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.